Joriy yilning 4-aprel kuni O'zbekiston prezidentining aholini sifatli iste'mol tovarlari bilan ta'minlashga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror imzolangan. Hujjatda sertifikatlanmagan, saqlash muddati o'tib ketgan kontrafakt va iste'molga yaroqsiz tovarlarni ishlab chiqarish holatlari hamda ularning aylanmasiga chek qo'yish, aholini sifatli iste'mol tovarlari bilan ta'minlash vazifalari belgilangan. Xususan, alkogol va tamaki mahsulotlarining noqonuniy muomalasi bilan bog'liq qilmish uchun javobgarlikni kuchaytirish hamda jamoatchilik nazoratini ta'minlash ko'zda tutilgan. Daryo muxbiri mazkur qaror ijrosi qay darajada ta'minlanayotganini bilish maqsadida Soliq qo'mitasiga murojaat qildi. Qo'mita vakillari bu borada amalga oshirilgan ishlar to'g'risida intervyu berishdi. Qarorga asosan Soliq qo'mitasiga alkogol tamaki mahsulotlarining aksiz markasiz yoki qalbaki aksiz markali bo'lsa yoki alkogol tamaki mahsulotlari raqamli markirovkalanmagan bo'lsa yoki tegishli ruxsat guvohnomalarisiz savdo faoliyatini amalga oshirayotgan holatlar bo'lsa hamda iste'molga yaroqsiz o'sha alkogol tamaki yoki spirt mahsulotlari aniqlangan holatlar yuzasidan murojaatlarni yuborish tizimini yaratish yuklatilgan. Vazirlar Mahkamasining 188 sonli qaroriga asosan Soliq hamkor orqali ushbu murojaatlarni yuborish tizimini yaratish belgilandi. Bu murojaatlarni yuborgan fuqarolarga aniqlangan holatlar yuzasidan tekshirishlar o'tkazilib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga asosan belgilangan jarima miqdorining 20% miqdorida rag'batlantirish belgilandi. Shuningdek, ushbu holatlar, ya'ni murojaatlar yuborilgandan so'ng, tekshirishlardan so'ng jinoiy javobgarlikka tortiladigan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari miqdorida mukofotlash belgilandi. Prezident qarori asosida qabul qilingan hukumat qarorida Soliq hamkor axborot tizimi orqali fuqarolar murojaatlarini qabul qilish, ko'rib chiqish hamda huquqbuzarliklar haqida xabar bergan shaxslarni rag'batlantirish belgilangan. Hujjatda joriy yilning 1-iyunidan boshlab tizimda qonun buzilish holatlari haqidagi xabarlarni to'g'ridan-to'g'ri qabul qilish imkoniyatini yaratish ko'rsatilgan. Soliq qo'mitasi vakilining aytishicha, bugungi kunda mazkur masala ham hal qilingan va tizimni ishga tushirish bo'yicha barcha zaruriy choralar ko'rilgan. Mazkur qaror bilan 6 ta mutasaddi vazirlik idoralar mas'ul etib belgilanib, ularga o'zlarining tegishli yo'nalishlari bo'yicha huquqbuzarlik holatlarini aniqlash hamda chora ko'rish vazifasi yuklatildi. Mazkur qaror ijrosini ta'minlash maqsadida Vazirlar Mahkamasining joriy yil may oyida 188 sonli qarori qabul qilinib, qarorga asosan Soliq hamkor maxsus axborot tizimi orqali yuqoridagi vazirlik idoralar mas'ulligida, demak, huquqbuzarliklarni demak jismoniy shaxslar tomonidan tegishli vazirlik yoki idoraga yuborish imkoniyati yaratish belgilandi. Ushbu tizim joriy yilning 1-iyun sanasidan ishga tushirilishi belgilangan bo'lib, mazkur qarorga asosan bugungi kunda mazkur tizimni ishga tushirish bo'yicha barcha zaruriy chora-tadbirlar ko'rilib, tizim o'sha belgilangan muddatda ishga tushirilishi ta'minlanadi. Shu bilan birga tizimni ishga tushirish jarayonida, demak, bugungi kunda soliq organlarida foydalanishda bo'lgan Soliq hamkor maxsus axborot tizimida xarid cheki bermaslik, to'lov terminali ishlatmaslik, noqonuniy tadbirkorlik faoliyatlari bo'yicha fuqarolardan xabarlar qabul qilinayotgan bo'lib, bugungi kunda mana shu tizimni takomillashtirish natijasida, demak, bevosita yuqoridagi qarorlarga asosan belgilangan sifatsiz yoki ruxsatnomasiz alkogol tamaki mahsulotlarini sotish, qalbaki aksiz markasi yoki aksiz markasi bo'lmagan tamaki mahsulotlarini yoki markirovkasi bo'lmagan o'sha alkogol yoki tamaki mahsulotlarini chakana savdosiga guvoh bo'lgan jismoniy shaxslarimiz, fuqarolarimiz 1-iyundan boshlab ushbu tizim orqali bevosita soliq idoralariga to'g'ridan-to'g'ri, demak, xabar yuborish imkoniyati yaratildi. Ushbu tizim orqali fuqarolarimiz, demak, tegishli mutasaddi vazirlik idoraga duch kelgan o'sha huquqbuzarlik holatlari haqida xabar berishmoqchi bo'lsa, demak, dastlab soliq mobil ilovasiga ro'yxatdan o'tishadi va ushbu mobil ilovaning Soliq hamkor maxsus axborot tizimi moduli mavjud. Ushbu modulda, demak, huquqbuzarlik sodir etilgan joy, deylik, savdo yoki xizmat ko'rsatish obyekti bo'ladigan bo'lsa, o'shani tegishli ma'lumotlari kiritiladi va o'sha huquqbuzarlik sodir etilganligini guvohi bo'lgan o'sha, deylik, bizni hamkor deymiz, o'sha hamkorimiz yoki fuqaromizni o'zlarining tegishli ma'lumotlarini kiritishadi, shaxsiy ma'lumotlarini. Shu bilan birga guvohi bo'lgan holat bo'yicha tasdiqlovchi, agar, deylik, fotosuratlar bo'ladigan bo'lsa yoki o'sha xarid cheki boshqa o'sha qo'shimcha ma'lumotlarni bizga ilova qilib yuborishadi va ushbu yuborilgan ma'lumotlar asosida tegishli soliq organi
belgilangan muddatlarda ushbu xabarlarni ko'rib chiqishadi va ko'rib chiqilgan holda demak tegishli soliq nazorat tadbiri o'tkaziladi. Va ushbu aniqlangan o'sha holatlarni bartaraf etish choralari albatta ko'riladi. Maxsus axborot tizimi orqali yuboriladigan har bitta xabarlar soliq organlarining o'sha soliq hamkor o'sha maxsus axborot tizimi orqali avtomatlashtirilgan ravishda 24/7 rejimida kecha kunduz ishlaydi. Buning imkoniyati mavjud. Hamda ular o'sha bizga xabar berayotgan fuqarolar, o'sha huquqbuzarlik haqida xabar bergan fuqarolarning tegishli ma'lumotlari soliq organlari tomonidan, demak, oshkor etilmasligi ta'minlanadi. Eng asosiy o'sha ko'zlangan maqsaddan bittasi, demak, aholini sifatli iste'mol mahsulotlari bilan ta'minlash, yashirin iqtisodiyotni oldini olish, hamda o'sha aholi salomatligini, demak, mustahkamlash maqsadida, demak, o'ylaymizki, bu tizim albatta o'z natijasini beradi. Hamda ushbu tizim joriy etilishi bilan, demak, xalqimiz, aholimiz, fuqarolarimiz albatta bu tizimni o'z o'rnida o'sha deylik yuqorida qayd etilgan o'sha 6 ta vazirlik idoralariga bir yordamchi sifatida o'z fuqarolik pozitsiyalarini ko'rsatgan holda huquqbuzarliklarga nisbatan murosasiz kurashish uchun albatta o'z hissalarini qo'shadi degan umiddamiz. Iqtisodiyot va Moliya vazirligi mutaxassisi Fazliddin O'ktamovning aytishicha, prezident qarorida 2023 yil 1 iyunga qadar alkogol va tamaki mahsulotlari aksiz markalarining yangi namunasini joriy etish belgilangan. Hozirda vazirlik mazkur vazifani bajarish ustida ishlamoqda. Mazkur qarorda bir nechta vazifalar ko'zda tutilgan, xususan 2023 yil 1 iyundan boshlab alkogol va tamaki mahsulotlarini uchun yangi namunada aksiz markalarini joriy etish choralarini ko'rish topshirig'i berildi. Bu borada Iqtisodiyot va Moliya vazirligi tomonidan alkogol va tamaki ishlab chiqaruvchilari bilan birgalikda muhokamalar o'tkazildi. Muhokamalar jarayonida shu yangi namunadagi aksiz markalarni ishlab chiqishda ularning takliflari, tavsiyalari o'rganib chiqildi. Shuningdek, mazkur muhokamalar jarayonida alkogol va tamaki mahsulotlarini saqlash va yaroqli muddatlarini uzaytirish masalasi ham ko'rib chiqildi. Hozirgi kunda amaliyotda alkogol mahsulotlarini iste'mol qilish muddati, yaroqli muddati 1 yil etib belgilangan. Biz qonun hujjatlari va boshqa xorijiy mamlakatlarning yuqori tajribasini o'rganish asosida alkogol mahsulotlari uchun amalda o'zi yaroqli muddati belgilanmasligini o'rganib chiqdik va mazkur yangi Vazirlar Mahkamasining ishlab chiqarayotgan qaror loyihasida shu masalani ko'zda tutib ketdik. Mazkur topshiriq ijrosi yuzasidan Vazirlar Mahkamasining alkogol va tamaki mahsulotlarining yangi namunadagi aksiz markalarini joriy etish to'g'risidagi qaror loyihasi ishlab chiqildi va ushbu qaror loyihasida yangi namunadagi aksiz markalarning shakllari va tavsiflari belgilab ketildi. Shu bilan birga alkogol mahsulotlarining saqlash va yaroqlilik muddatini 2 yildan ortiq etib belgilash hamda 2 yildan ortiqroq muddat etib belgilash uchun undan ortiqroq belgilash uchun ishlab chiqaruvchilar tomonidan Sog'liqni saqlash vazirligi bilan birgalikda ushbu muddatni kelishilishi masalasi ko'zda tutildi. Amaldagi tartibga ko'ra har 2 yilda yangi namunadagi aksiz markalar ishlab chiqarilishi kerak. Bu o'z navbatida soxta aksiz markalarni ishlab chiqarilishiga, noqonuniy alkogol tamaki mahsulotlarini aylanmasini vujudga kelmasligi maqsadida shu 2 yilda har yili shu 2 yilda yangilab borilishi kerak. Mazkur O'zbekiston Respublikasi prezidentining 110 sonli qaroriga muvofiq shu topshiriq yana qaytadan berildi. Yangi namunada ishlab chiqarish ko'zsutilmoqda. Umuman olganda yuqoridagi qarorlar iste'molchilar huquqlarini himoya qilishda kontrafakt yoki iste'molga yaroqsiz tovarlarni ishlab chiqarish holatlari hamda ularning aylanmasiga chek qo'yishda muhim ahamiyatga ega. Qolaversa, jamoatchilik nazoratini kuchaytirishda ham yaxshi samara berishi aytilmoqda.